Demek podcast'ı navbatdagi kısmı. Menge şu yaşım geçen yok mu diyen nasıl? Bro menge prikaz verdiğin adam yoktırmıyım ben. Bitti iki takıyla var. Ben çakırsam misal çoğun Munisar'a koyup gidiyordu. Çünkü o Munisar zayıf var. Kanser tüyüyenden son. Uşu pul veriş gereği menge pul vermedi. Ben ondan vahşı korkadın yani cevabım yok değil doğrusu. Fakat çeysin. Bro ile hiç pul verdi o pahalı. 3,5 bin dolar. Hozir men niyatim Johnny bilan duet etishim kerak. Shunaqa yomon ko'tarilib ketamanki, aka. Blogger qizlanchida. Tabiiy hammasini taxlasangiz, ichidan chiroylisi nega? Aka, sizga ham bitta chiqib haqiqat. Yo'q. Mana bildingiz. Ha, anaqa bo'ladi, o'ylamang, prosa hurmat qilaman. Ko'rsizdan kelgan vaqtingiz bormi? YouTube'dan qancha pul topasiz? O'g'il bolaga aytaman, men kulib yurganim bilan men lo'x emasman. Sal kalavaring ishlatdi, negativlar zallaga emas. Men sizlarni e'tiboringizni mana bunga qaratmoqchiman. Mening qo'limda musofirlar uchun kerakli bo'lgan debitovoy karta Tinkoff Black. Karta chiroyli 6 xil dizaynda mavjud. Nega musofirlar uchun? Bu karta oddiy emas. Bu karta sizning pulingizni tejaydi va siz uchun pul ishlaydi. O'zim ko'rgan kartadagi qulayliklar haqida aytib bermoqchiman. 15% gacha cashback 4 ta tanlangan yo'nalish bo'yicha va ushbu yo'nalishlarda har oyda o'zingiz tanlashingiz mumkin. Yillik hisobingizda qolgan puldan oyiga 3% dan qaytariladi. 30% gacha karta partnyorlardan qilingan xaridlar uchun cashback qaytariladi. Eslatib o'taman, cashback hech qanaqa ballar uchun emas, haqiqiy rubl sifatida o'tadi. Eng muhimi, ushbu kartani opisaniyadagi silka bo'yicha ro'yxatdan o'tib, buyurtma bersangiz, karta xizmati siz uchun mutlaqo bepul. Tinkoff kartasidan boshqa bank kartalariga pul o'tkazish mutlaqo foizsiz. Naqd pulda esa xohlagan bankomatlaringizdan yechib olishingiz mumkin. Shuning uchun tezroq opisaniyadagi silka orqali kartani tezroq buyurtma bering. Bu kartani olish uchun hech qanday banka borish shart emas. Kuryer kartangizni uyingizga yoki siz ishlayotgan joyingizga bepul tarzda olib kelib beradi. Eng muhimi, sizning barcha hujjatlaringiz o'z joyida bo'lishi kerak. Patent, registratsiya va hokazo. Barcha cashback va chegirmalar Tinkoff Black kartasi orqali qilingan birinchi xariddan keyin ishga tushadi. Так что, do'stlar, imkoniyatni qo'ldan bo'yin bermanglar. Opisaniyada срочно, срочно. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Demak, podkastni navbatdagi qismi bizning bugungi mehmonimiz. Mehmonimiz, sayt ahmadiman. Assalomu alaykum. Bir katiya chiqqanmi, ha? Soxta do'stum, soxta ulfat oshnolarim. Ular haqiqiy mushuk. Sayda mod, yaxshimisiz? Rahmat. Sog'lig'ingiz, kayfiyatlar bo'layaptimi? Yuristmi, ijod. O'zingiz charchansizlar, Peter sovuqlarida. Sovuq bo'lib yurish kerak, lekin siz hali ham krasavchiksiz. Necha yosh bo'lishidan qat'iy nazar? 33. 33 ko'rsatmang, siz yoshingizga yetirish nasibsiz. O'z tanishtiring birinchi. Men Sayda Ahmad Umarov, Instagramda sovuq qilib yuraman, chunki Sayda Ahmad i u Umarov. Oilada 5 kishimiz, otam, onam va 3 ukam, 2 ukam bor. Oliy ma'lumotli emasman. Ikkinchi bo'lganman. Arab maktabida o'qiganman. Birinchi arab maktabda toza Toshkentlik shaharli bo'laman. Kallaxonada katta bo'lganman deb mana o'rtakon chiqarib qo'ysam. Nu, samimiy xushchaqchaq har doim kulib yuradigan insonman. Va hobbilarim ovqat pishirish va romantika. Bu dunyoda seni hech kim mendek yaxshi ko'rmaydi. Ha, mana ko'rasan. Biz albatta ko'rishamiz. Balkim Peterdadir. Yoshingiz qizlar yozamiz deman, ha? Yoshingiz? Yoshim 22 da. 22 da. Endi 22 yoshga men qaytamanda, o'sha urvinda gaplashamiz o'qida bo'lsa. Biladimi? Qizlarni gapirdingiz, qizlardan gapiring. Qizlarmi? O'zi qizlar, okey. Juda zo'r narsa deb desam, astag'firullah. Unaqa bo'lamasman, kuma. Nima deysham o'g'il qizlardan? Yo'q. Nima deysham o'g'il qizlardan? Mana qarangda, popularniy. Ha, podpishigiz ko'p. Chiroyli qizlar bor, katori blogger bo'lgisi keladi. Ну, siz bilan kontakt qilgisi keladi, podpishiga qilgisi keladi, shunaqa narsalar bormi? Ya, bor endi, menga, lekin unaqa narsada. Qizlar direkt rasmini boradimi? Ya, lekin aka, ja unaqa jo'natib turishadi endi. Ya, o'chirasim barchi. Ya, aka, astag'firulloh. Jo'natishadi lekin. Endi o'zda risk yozmayman lekin yalang'och jo'natsa joy yozmayman. Yalang'och jo'natsa yozmayman. Yozmaysiz. Nimaga? Nima deb yozasiz? Qarang, nima deb yozasiz? Misol. Yo, nima uchun yozmaysiz? Qarang, bu sizga jo'natdi. Sizga jo'natdi, nima deb yozasiz? Men yozaman. Nima deb? Figurang zo'r ekan yo boshqa. Ha, keman, vafshi yozaman. Uyalaman, men vafshi uyalaman. Qanaqa yozaman? Chiroyli ekan, badaning deyman, uyatli. Qaysi?
Sevgeniz bu mu? Yo, sevgenim. Lakin şu bugün bu estrada atkırıyordu. Kim bilen de konuştu bir üstü. Yo, sevgenim bu gen. Okay, bu gen, bu meginemez, bu gen. Erkek işimize hala da böyledi. No, hoz alhamdülillah yok. Ne mi gen? Yok, gen şükür kılıçkı. Öldü mü? Yo, ne öyledi? Sevgi. İlahım yaşasın, baktlı bozun. Yo, sevgi öldü mü değil mi? Yo, sevgi öldü gen yok, sevgi hala hemen devam etedi. Yaş görürsün mü hazır geçe? Kim mi? Yani birinci sevgi, birinci muhabbet. Yo, yok hadi yaş görmeyin de baba sevmeyemem ki. Aha. Ne için ajrashdilar? Yo, endi ba'zi bir sabablar, uni nima ayib, men nima ayib, endi u uni uchun sevib ko'rishingiz kerak. Bu narsani gapirishga til ozis. Ay, belli. Ay, belli. Seriyozmi? Hozirchi kim bilandir bormadmi sheni? Endi o'zi bizni ko'rib turgan qizlar balki yo, hozir. Sizga yozishdimmi yo'qmi? Yo, yo, hozir aytib aytadigan bo'lsam, gaplashtiradigan qiz o'rtoqlarim bor. Ismi nima? Kim bilsin burada? Kov bende. Bitti ki demez. Bitti kızda ozu yakış görmeyiz. Yok ben bugün yakış görmedim yani yok. Yapraştıramam dostu onu da bakışıma. Sevgeniz yok. Peter'damız padrujiz gibi. Yok yok sevgeniz yok şuna. Yok sevgenim. Toç ne? Toç ne? Vay bileyim. Azı öldüradı da leke. Ozu ayıttık ki hoş neresi. Yaman kıladı leke ozu. Şuna toç genge borası yaman kıladı. Nos çakkan mısınız? Ya, vahşi, sigaret nos umuma. Kalan çaktırma lakin, bir bir. Lakin nos sigaret de umuma. Okey? Hani Toshkent'de, Kallahona'da yürgen bola misol, şu yerde katta bögen. Burun vartı nos, yani sigaret. Şimdi o narsalarını organ megen ben, değil mi? O narsalarını organ megen ben. Otomobil katta bögen dedi. Hı. Şimdi de. Şu narsa gel. Bana karayın da, o zaman yoksuz. Var bir klubla, diskotekeler. Buyağ buyağ, ne böyledi ki bari bir? Disketeyi gelen doğrusu neyse umumaya yoktırmıyım. Ben başıma orup oradan dükkün dükkün müzikeden, üstün üstün müzikeler var. Umumaya yok muydu? Profesiyesi şükür. Ben yarın okuyanlar sevkadan. Skrom ne oturup çay içe, yaplaşıp oturup diken çay var. Pişir olan ya, bilgele de akuratli. Kanay siz o hayatta, yani haklı da etken de kayıp kalasın? Ben mi? Aşuleyde oynayıp kulüp. Yaxshi insonlarga o'tirib gaplashib, mana xotiram misol uchun mazaxa o'tirmas bilan gaplashib. Bu ham bitta sizga aytgandek qo'polcha aytsak, kayib degani. Yo'q, men soglasin, endi kayibda ham har xil bordi, ichasizmi? Yo'q, yo'q, ichmayman lekin. Narkotik. Umuman, voy, astag'firulloh. Yo'q, endi baribir. Men 22 yoshli bola bo'lib gaplashyapman-da siz bilan. Ha? Yo'q, yo'q, lekin unaqa narsa. Bo'lmagan biror marta. Bo'lmaydi. Ilhom qayerdan keladi? Ilhommi? Aylanib ham o'rgilib ham sevgidan keladi. Kim babar bitti dona sevgi mi? O ikide dona narsadan geldi. Mesela çünkü hareketten falan şey iskiri. Yaş yaşlı çıkış işte. İlla kamyon kana kadar çakır falan şey iskiri. Mesela çünkü polis yok payı dedi yani. Yani yüzden ki etkili olan adamlar şuna kadar iyisler şey iskiri. Yüreğinden sen derip ki süzekre başlı iş iskiri. Şu anda yüreği de aşule çıkadı. Şuna kadar dertli yapıp çıkadı ki. O aşule cinne zanlı bosa. 100 son, 1000 son pul ketken bosa. Şu aşuleyi hit yapıp gidiyordu. Gel bu da 1000 dolar tıkıp. 100 bin son pul tıkıp bu narsa demez. Ma 1000 dolar pul tikib, shunda ostiga kirib ashula etib chiqsa, ashulasi xalta bo'ladi. Ha, men bir dard bilan siqilib kirib ashula etsa, motivatsiya bilan kirib ashula etsa, men 100 ming so'mni ko'tarib oladi odamni. Bizdan sevgida strahat qilgansiz, qiynalgansiz-ku. Ha, qo'ysangiz. Bizdan narsa, nima desa bo'ladi? U qiynalishga ham kirmaydi. Bu hayot u. Hayot. Chunki hamma har xil temadan siqilgan, qiynalgan. Chunki bu biz mana men insonman, siz ham insonsizki. Hammamizda bo'ladi. Misol uchun o'zingiz menga aytdingiz, u birda men sizning intervyularingizni ko'rdim, aka, strojkada ishlagan ekansiz. Qiynalgansiz, to'g'rimi? Men unaqa narsadan qiynalmaganman, alhamdulillah. Siz ishlamagansiz hech qayerda, shubha aytganingiz. Yo'q, men ishlaganman. Nima ish qilgansiz? Men ishlaganman, aka. Pul topganman, baklashga terganman, choy sotganman, chorsida, issiqda. Qanaqa choy? Men o'ynab kulib, mana aytaman-ku, men ishimni, men ustachilikda agar ishlagan bo'lganimda ham qiynalmasdan ishlaganman. Chunki men o'ynab kulib ishlaganman-da, tushundingizmi? Men suvda qolib ketsam ham, misol uchun, u narsada menga qiyin narsa emas-da. O'ynab kulib, misol uchun ustalar bilan gaplashib, menda shunaqa odat bor. Men nimadir ish, men choy sotayotgan paytda bozorchilarni hammasini bilan tanishib olardim. U choyni qanaqa baklashkada sotdamisiz? Baklashkada quruq choy, katta kastilkada onam quruq choyda choy damlab berardilar. Ertalab kecha muzlardi u. Shunda qopga solib aravani ortardim, xaltani otib olib, choylar bor, choylar bor deb chorsini aylanib chiqardim. Chorsa bozor. Hamma bilan tanish edim chorsida. 1 litrlik 300 so'm, 1 litrlik 500 so'm edi, 0.5 2 so'm edi. Foyda qancha bo'lardi? Foyda bir kunda 10 ming so'm qolardi, 5 ming so'm rasxatga ketardi. Ertalabdan kechgacha ishlardim. Bozorchilarga bitta choy sotib, gaplashib o'tirardim.
o'z kartoshkalar qatdan chiqadi. Chunki meni ichim savolga to'ladi. Savol berarman kelaveradi. Gaplashib o'tirgim kelaveradi. Men oddiy joydagi bolaman aka. Shuning uchun hamma bilan gaplashib, kulishib o'tiraman, to'g'risi. Hay, qam. Shunday keraymiz. Choy biznesida mana qarangda, vaqtida bozorda yurib choy sotib yurganman deyapsiz. Hozir ham bozorga kirasiz. Ya, bozorga kirib turaman, jamlar ko'p emasligi. Odamni tanidimi? Shu choy sotgan vaqtingizdagi bilgan bittiksalar tanishadi. Tanishadi. Bittiksalarga tanishadi. Nima deyshadi mana shular sizga? Endi kulib eslab o'tiramiz. Mana ham aytaman, alhamdulillah o'sha payt aytardim-ku sizlarga deb. Chunki ashula ham aytib berardim, nima ularga? Ha, yo'g'i. Ashula ham. O'sha paytdan ijod qilib. Endi men aytib o'zim uchun aytib yurardim. Chunki men ashula cho'p ketaman anaqa orzu qilganman, lekin men o'ylamagansiz. O'ylamay qatdan, chunki u payt pul edi hamma narsaki. Hamma narsa pul edi, ko'rsatuvga chiqishgacha ham pul edi. Ha, hozir mening Instagramim bor. Kimdir menga litsenziya bermasa ham men Instagramdan o'zimning Instagram, o'zim yaratganman pejini terim bilan. Xohlagan narsamni qo'ya olaman. Xohlagan kontentimni qila olaman. O'zimni shaxsiy narsam. O'zingiz Instagramingizda 700 mingdan ko'p. 760 mingta odamim bor. 760 mingtadan tashqari mening yaqin do'stlarim bor Instagramdagi. Men masalan uchun nimadir olib chiqsam, bitta 760 mingta emas, 10 million aholini ko'tara olaman Instagram sohasida. Men hammasiga aytaman, story qo'yib ber, post qo'yib ber, story qo'yib ber, post qo'yib ber. Gap o'tdi, iltimos qilish emas, meni hurmat qilgandan qo'yib beradi. Chunki ertaga ularni ham qarindosh-barindosh to'y chiqib qoladi. Menga ham Xudo xolasi, mana shunaqa to'yga boraydi, kelib yetsa, mana hurmat yuzasidan boraman. To'ylarga ham chiqib beraman. Gap ana 50 yil ya, unaqa narsa emas, odamgarchilik yuzasidan demoqchiman. To'ylarga ham chiqishni boshladik. 2 oy mu 3 oy bo'ldi to'yga chiqish boshlagan. Shu paytgacha Toshkentda, Toshkentda chiqyapsan? Yo'q, viloyatlar ham Toshkent ham, mana Peterga ham kelardik. Viloyatlarga qanchadan o'zi? Viloyatga admin biladi hammasini, mana. Ay, siz qo'yasiz-ku narxni. Men qo'ymayman, admin qo'yadi. Pul temalarimdan bilan gaplashmayman. Yaxshi. Yaxshi. Ijod masalasi. Mana qarangda, vobshe-da choy sotib yurgansiz. Qanday qilib san'atga vobshe kelib qoldingiz o'zi? San'atgami? Qanday kelib qoldingiz? Qanday Instagram ochdingiz? Qanday san'atga keldingiz? Vobshe hozirgacha bo'lgan hayotingizda gapirayotgan gapimcha sal xoshimizki bo'lishi mumkin-ku, lekin baribir unga ham qiz sabab bo'lgan-da. Yo'q, xo'p. Yo, bu bor narsa, qarang. Yo, men sababini aytib beray sizga, mana 1-sinfdan 9-sinfgacha maktabga o'qidik biz, to'g'rimi? Birorta qiz bilan gaplashmadim men. Men gaplashmadim, chunki men bilan gaplashmadi qiz bor. Nimaga? Mana misol uchun sinfdagi xunovgacha bo'ladi. Hech qiz gaplashmadi. Eng kichigi bo'lganmisiz? Eng bo'yi pasi. Lekin tilim bermaganman. Eng bo'yi pasi, men bilan ko'pchilik bilan gaplashmagan. Aka. Prezidentat qilmagan oddiy xabar. Otkrivni gapiradigan bo'lsangiz. Yer haqiqatdan dumaloq ekan. Men hincha ushlayib o'tirgan paytim ham mana sinfda ham bilasizmi, har xil odam bo'ladi sinfda. Kambag'al bo'ladi, boyi bo'ladi. Boyi misol uchun iPhone 5 chiqqan payt, bittasi iPhone 5 chiqqan paytda hincha ushlayib o'tirma, o'zimga partani urib. Kimga tum hiho, habutum hiho sam anaqaga olib, Telegramda bo'lardi shu payt. Activity Telegram, Instagram unaqa emas edi hali. Telegramga chiqarib ustimdan kulib, o'chirib tashlab, videolardan urush janjal va shunday narsalar bo'lgan. Gaplashmagan. İkinci o'qishga kirdim. İkinci kursgacha men shunday qizlardan uyalardim. Aka, voy, yuziga qara olmasdim qiz bolani. Qo'l berib so'rasam, men uchun katta baxt. Yo'sa-chiqdi-ku, hayot bir aylanib keldi. Aylanib keldi, mana. Hozir boshqa narsa-da. Sizni o'xlaysizmi, ko'rishib turasizmi yo'qmi? Yo'q. Boshqa ko'rishmaysiz. Nimaga? Hammasi yomon ko'rasizda. Men yomon ko'rmayman. Yomon ko'rsam ularga o'xshab qolaman. Bitta ikkitasi. Yaxshisi bor ichida. Bittikda g'alatisi ham bor edi. Kim u g'alatilari? Endi uni gapingiz bizga gapiring o'zi. Yo'q, men xo'p, o'zi konkretni biladi, men sinfdoshlarim, boshqalar biladi. Men hech kimdan o'rganmadim. Qolganlar bilmaydi. 100%. Masalan, qanday kamsitishlar bo'lgan-ku maktabda? Yo'q, kamsitishlar hammada bo'ladi, misol uchun. Yo'q, bo'lgan, конечно. Men lekin ustidan kulish bo'yicha sinfda nomer edim, o'zim bo'lganman. Hamma ustidan o'zim ham kulib yurardim. Laqab ham to'qiydigan men edim. Ish qilib juda detskiy bo'lganman, deyman. Men aytaman, men shunaqa kulib yuradigan, mana shunaqa insonman. Tilimni topib chiqishib ketgan odam chiqishib ketdi-da. Endi hozir hamma chiqishib ketaveradi men bilan. Men endi hozir ashli aytaman-ku. Yaxshi. To'g'risi-da. Soqqadan gaplashsak-da. Hozir bir oyda qancha topasiz? Faqat chesni. Bir oyda necha pul topasiz? 1.5 ming dollar, 2 ming dollar topaman. Yo'q deganda. Nimadan topasiz? Qanday topasiz? Bo'lsa 6 ming, 10 mingga ham chiqib ketib qoladi. Endi bu xudodan. Qanday topasiz? Aslan o'qayerdan keladi pul.
Hazır toydan geldi. Toydan. Instagram'da açıyor. Kanser toydan. Instagram'da ona hazır kemi yaptı. Aval kilerdi mi Instagram'da? Hmm. Ha? Hangi koplu topçu şunu çalışan gelişim. En kımmat olgan reklamı ne iş buyurun? 3.5 milyon dolar. Ne var reklamı hakkı gans? Rusya'nın Hrustim kreşkisi var ki. Ha kreşki. Slava Marlo reklaması gelişle bir etibirgen. Pip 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 pilgrima. Şan Uzbekistan'da. Bütün Uzbekistan'da. Ben etkenme Uzbekistan'da. Tatatan nafuske çıkanmaz, çarçap kızıp gitmez. Tengeldi damoluş ve Hrustim'ni karsırlattın mı? Slava Marlo aranjof gelişken. Morgenstern'i miki. 3.5 milyon dolar verdik ama. Ama yok değildi böyle ama. Şimdi Rusya'nın normal ne odama gel. Şunda çakır yorumlu, şunda pırlı koyken borçumla. Yok bana yedim. Yoruluksa şunda oturu olmaz mı? Onu iki olma. Ben git otdu, 10 tı story koysam aşağı şuna et verirsen de otdu. Bu oldu. Ne iş bildi otdu? Ben 3.5 milyon dolar dedim. 2.000 doları uçuramadım. Uçurubam oturmadı. Şunda 3.5 milyon, şunda kop koydu, bu oldu. Bunu eve gittin eve geldi. 10.000 dolar çöre de böyle gel. Karagöm 3.000 dolar. Şuna ver geldi. Şuna ver geldi. O gamma. Vafcır. Yok. Halat narsaya geçeceğiz peşe gelmem ben de. Pırlı. Lakin yaman narsa geçirtmek ama karım dostu gibi polni harcatla kılıp 10-10 ciğerle gibi hemen gitarla çıkıyor. 1.5-2.000 oyge topaz. Bundan harcat ne mi? Ne mi hakkıyı ki pul saplayız? Kündeki 400 bin isimden uzun rasvotum var. 400 bin kündeki? 400 bin 500 bin isimden. 50 dolar diyor. 50 dolar rasvot var bir kündü. Uzun mu ki? Şahsen. Botke bolamız, bol olan botke bolamız. Babı ortadan taşış gerek ki. Kim bir xalarda orta olanı pulu boladı, bu mi qoladı? Bir xalar meniki bu mi qoladı, ulaniki boladı. Orta olanızı siz boqasız mı yo, qana? Yo yo. Hamma o'ziga. Endi misol uchun ya'ni vabshe ta bo'ladi bu. O'zi esturiz orta, orta borida ham yo'g'ida ham o'rtada. Unaqa payt bo'ladi, bunaqa payt bo'ladi. Ertaga uning ish yurishib ketsa, u yordam beradi. Yordam bermasa endi xudodan, birodan yordam kutish kerak emas, ota-onadan boshqa. O'zi aytganingizdek bu. Faqat ota-onadan kutish kerak. To'g'risi. Yakın kalın dostuz bu mu? Tuğuz neysem onam de. Onam bunam deyim, onu açılıp yapacağım. Ben hızlı Peter Gey'in bir dostuz ben giden sıkıyor. Asad Bey'in bana 7-50 dostum, o aynam. Yakın dostum. Dost mu yok, administrator mu yok? Yok, bu dostum bana. Administrator emas. Yok, şimdi bu, prosto yordam verip durdu bana. Bana o administratorum başka insan. O administratorum ukan bana. Misol uchun, mana sizlar bittaganman sizlar, to'g'rimi? Sizni bu, siz buni admin deb chaqirmaysiz, ukam deb chaqirasiz. Bo'ldi, o'sha yaqin bo'lib ketdinglar. Bizda ham xuddi shunaqa narsa. Men ham yonimdagi insonlarni oila qilib olaman, bitta oila qilib olaman. Chunki ertagacha baribir yoningizda yuradigan insonlarga deb bo'ladi. Do'stingiz nima yordam beradi? To'g'ri, nisan juda ham ko'p yordam beradigan narsa. Mana mana shu insonni oldim, men o'zimni yengil his qilaman. Chunki bir-birimizdan xohlagan gapimizni ko'taramiz, prikol qilib, birovlar ustidan kulib yuramiz. Sokaklanan mı birbirine? Sokağımız hem de. Biz her gün, her 5 metre yanımızda yürüyoruz. Her 5 metre sokuyoruz birbirimize. Uçkanımızda yok mu? Seriyoruz mu? Uçuşke tuvalamızı. Uyuyam, yılda 1 metre, 2 metre tuvalamızı bu. Çünkü uçuşke teme yok. Umumun, hiç kanar teme yok. Vafşı, et olmak o. Hemen, bana lüboyun arasını kotaradı bu. Hemen arasını kotaradı bu. Kızını soktuğu zaman kotaradı. Mi kotaramadı, o aynı mı ki? Misal şu, ben ne başlarım arsaksa bana kotaramadı. Kim birinci uylanadı? Şimdi onu Xudo biladi. Hozir men niyatim Johnny bilan duet etishim kerak. Johnny degan Rossiyaning ashulatisi bor. Men juda ham yaxshi ko'raman, inson akamdek hurmat qilaman. O'sha bilan duet etaman, keyin uylanaman Xudo xohlasa. Yo'q, maqsad shu. Chunki o'yindan keyin aytsangiz duet. Chunki ko'pchilikni anu shokka tushirib qo'yadigan narsa Johnny bilan duetim bo'ladi. Ko'pchilikni shokka tushirib qo'yadigan narsa. Yo'q, sizni bitta maqsadingiz bu. Bu mana bitta maqsadim. To'g'ri, endi hammadan so'rasangiz, hamma aytadi. Ota-onam xat safarga olib borish, iya nima desa bo'ladi. Ota-onam rozi qilish, u narsa rozi qilish bu bizning farzimiz. Bu birinchi o'rinda. Birinchi o'rinda rozi qilish. Lekin ikkinchi o'rinda Joni bilan duet etish. Nimagaki? Misol uchun Xudo xolisi o'tga olib borish ham baribir pul kerak. Tekinga bu kim jo'natmaydi-ki? Yaxshi ijod qilib, men ko'tarilsam, yaxshi-yaxshi ashula chiqarursanmi? Pul topamanmi? Xudo xolisa bitta uydagilarim emas, men aytdim-ku sizga. Men oddiy oilaning farzandiman. Onam taraf polni krakashli, taksisli. Adam taraf polni ustali. Tushundingizmi? Hali bizada o, ustoy ishi bitta qarindoshimiz yo'q. Nima demoqchiman ustoy ishi deb? Ano nima desa bo'ladi? Uchun emasiz. Uyiga ham qo'yib qo'ygan bunaqa narsa yo'q, aka. Adam alhamdulillah, mana ishlari yaxshi. Uje boshi, uje sekin uje bizadan yangi avlod boshlanmoqda, to'g'rimi? Demak,
avlodni men quraman. İki dükkanımı hem yerdeki, Xudo xolasa nasipsa, inşallah biznesini qilaman. Reklama beklemezsiz, o'zimni qo'limda. Kimni desam, men chaqirib beraman o'sha odamlarni. Biznes niyat bormi? Biznes niyat bor. Hozir bormi yo'qmi? Yo'q, hozir yo'q. Oldin biznes qilib yurardim men, parkda ishlardim. Nima ish qilardim? Ana lokomotivda chips popkornlar bor-ku, makaronga o'xshagan narsalar, yog'ga tashlab qotib-qotib chips bo'lib ketadi. Shunaqa. I potom keyin nima edi? Chipslar, attraksion-patraksionlar do'konlarim bo'lgan. Aga bitta doni ish yoqmaydi menga, ofitsiant bo'lish yoqmaydi. Nimaga? Shu paytgacha ishlamagan men ham. Bo'lmagansiz biror vaqt. Menga shu yoshimgacha yoqmaydigan narsa, biror menga prikaz beradigan odam yoqtirmayman men. Men o'sha uchun sponsor bo'laman ishlamayman. O'zimni pulimni ishlayotgan pulimni sekin-sekin yig'ama-yig'ama klipmeygram ukam administratorim, o'sha administratorim Samandar degan bola, ko'rsangiz akamga o'xshaydi. Kliplarim o'sha bola beradi. Qanaqa olaman klipni? To'g'ri aytasiz, $2000 bo'ladi klip. $2000 men $500 beraman. Saman mana olgin boshlab turinglar deyman. Har safar men shikoyat, men shikoyatcham nechta 10 ta shuna bor, hammasi klipim bor. Bitta dona sinmadim, onani klipi yo'q aka. Hammasi klip qilib kelaman. Ashula klip, ashula klip, ashula klip. Qo'limdan kelgancha klip qilib kelaman, $500 olib turaman buni. Xudo xolisa beraman yana 2-3 kundan keyin degan kamerachiga $200 beraman. Montajni to'xtab tur. Avvalilik men bunga $200 tushadi, res kamerachiga beraman. Yani to'xtab tur, keyin montajni amdan qilamiz deyman, amdan bo'ladi. Mashinaq narsa Xudo yetkazadi. Va bir Xudo rizq nasibi beradi insonga. U gapchi faqat uylansa rizq nasibi beradigan narsa to'g'ri narsa bilan. Lekin misol uchun to'g'ri harakat qilib, aka to'g'ri odam ko'ngilda kirib bo'lmasa Xudo beraveradi har tarafdan. Mana Peterga keldik konsertga. Mana o'zingiz guvohsiz aka. Men sizni yaxshi tanirganman, men sizning yoningizga keldim. Chunki men Peterda hech kimni tanimayman. Meni Moskvada tanish bilishim vabshe beton. Agar shunday holat bo'lganda u Moskvada u boshqa tema edi. Bu yerda bitta men sizni tanimayman. Yoningizga keldik, konsertda biz yarim pulini oldik. Meni soddaligim, u pulni boshda olmaganim, konsertni berdik va konsert tugagandan so'ng уже pul berish kerak, menga pul bermadi. И потом sizning yoningizga keldim aka. Ko'rasizmi? Lekin qara o'sha $1400 pul qolib ketdi. Lekin o'sha pulni ana men bilan gaplashgan bola endi bilmayman qanaqa bola. Ertaga Xudoning oldida hamma o'zi uchun o'zi javob beradi. Iloy unga hisob bersin. Men u bolani yaxshi o'zimga yaqin oldimki, o'zingiz ko'rdingiz nima ishlar qilayotganini. Menga chetga o'tdi. Uka jon to'g'ri tushuning, men bunaqa. Endi men rahmim kelyapti unga. Nima deya olasiz endi unga hozir? Nima deya olasiz? Hech bo'lmasa men undan vabshe qo'rqadigan joyim yo'q-da, to'g'risi. Vabshe qo'rqadigan joyim. Ertaga ikkita akasini chaqirsa, uni yonini olmaydi-da. Men yonim bo'ladi. Chunki ko'p akalar bor-ku hozir, mana shunaqa narsa bo'lib ketib qolgan. Misol uchun Munis bilan men urushib ketib qolsam, misol uchun bitta ikkita akalar bor, men chaqirsam, misol uchun Munis tarab ko'tib ketadi. Chunki u Munisa Rizayeva. Mana shunaqa hayot hozir shunaqa bo'lib ketib qoldi. Bugidin tarafga qarab, bugidin tarafga ko'tib ketadi. Bugidin tarafga ko'tib ketadi. Lekin bitta ikkita insonlar bor, yaxshi insonlar. Sharoit uchun turibdi. Xo'p, mayli. Xo'p, mayli, deyapman. Bo'ldi, shu pul kuyib ketdi. Alhamdulillah, mana bugun sizning sharofatingiz bilan yana bitta ikkita odamlarning orqasidan mana reklama oldik. Mana alhamdulillah o'xshayapti. O'sha pulni men ketar ekanman-da. Men konsert tugadi. Uyimga yetsam bo'ldi deb niyat qilib turdim, o'sha pulni olmadim. Telefonda ko'rganda men vo'mizmi biz? Lekin biz ham insonmiz, har xil bizani ham beradigan joyimiz bo'ladi, pul beradigan joyimiz. Biz shunaqa yurishimiz kerak. Keyin yurishimiz kerak chiroyli, chunki bizdan ham o'rni oladi-da, bizdan kichkinalar. Kiyinishimizdan, yurishimizdan shunaqa inson bo'lgan narsa bo'ladi. Masalan, chunki men bu xizalini shunaqa yurganim yo'q. Yomon ish qilganim yo'ki, to'g'risi. To'yi yoqtirmayman, to'g'risi. Endi Xudo xolasa azgincha chiqib sal biznesimni boshlaylik. To'y-poy, san'at manat tuman yig'ib tashlayman. Bitta inson topaman inshaalloh o'sha. Nimaga san'at yig'ishtirasiz? Rash degan narsa yomon-da. Boshda tushunadi ayolingiz. Masalan, chunki hozir kenam rash qilmaymiz sizni. Siz ham pashta ijoddasiz-da, aka. Daji qarang, siz qizligi kam yopishasiz mendan. Ha, men shularchi majlis qilibdi. Daji o'zi o'zingizda rash qiladi-da, ko'rasizmi? Rash qiladi. Ha, endi men tasavvur qilyapman-ki, masalan, siz qaragan odamsiz. Ha, kirasab chiqmaysiz. Siz bilan mani o'rtamizda katta farq bor. Biz 22 yoshda gaplashyotdik. O'sha nayizga o'tib ketdingiz. Krasavchik. Молодец. Ну, энергия көп, чувствуется. А, сізде энергия көп, да. И har doim kulib turasiz. Bu juda yaxshi. Aytishadi-ku, o'zicha bir xil payt, mana kechqurun bilan kunduzgunicha nima farqi bor, bilasizmi? Kechqurun odam juda ham ko'p rejalar qiladi. Mana men sizning yoningizga ertalab soat 9 da kelishim kerak-da, aka ertalabdan telefon qildilar. Kechqurun biz niyat qildik, mana u do'stim bilan ertaga boramiz, polni Peter aylanamiz, chotkaga video qilamiz dedik. Ertalab
bitta telefon qilinglar. Aka, hozir boraman, xulotadim davom bo'lagi. Ha, xo'p, mana bu ham xulot tilgan joyiga. 2 soat o'tdi, shu bilan 12 da turdik. Ko'rasizmi, kechqurun qilingan niyat ertasiga o'xshamaydi. Lekin misol uchun o'sha Jonni, misol uchun Putin, misol uchun prezident, o'sha ham inson, oddiy anaqadan ko'tarilgan. Biz ham qila olamiz shu narsani. Prostachi o'rtada to'xtab qolish yomon-da. Odam ko'tarilib ketsa hamma joylar ochiladi-ku. Ko'p portichkal ochiladi-ku, to'xtab qolar ekan-da, harakat qilmasa ekan. O'sha paytda o'zi to'xtamasdan dalshi bosib ketish kerak ekan. Keyin o'shanda orzu maqsadlarga yetadi. Shu har doim och bo'lish kerak-da odam. Agar o'ylayotgan niyatingiz o'xshamadimi? Demak, kinoni hali davomi bor, do'stim. Shohruxxon gapi, Hindistonda. Rostda? Hind kinolarini ko'rasiz-da? Sevas. Shohruxxon. Indiski. Yaxshi ko'rasiz. O'kin o'meradin Shohruxxon. Ha? Undan ko'rish niyatchi. Niyatdan olib tashlaganman. Nimaga? Qarzidan. Iloji yo'q. Yo'q, qaraganda emas. Men u misol uchun ilohim astagfirullah bu gapni gapirish vabshe yo'q, birov o'lim tilash. O'lganda ilohim qabrga borib duo qilib kelishim bir anaqa bo'lsin ilohim. Prosto uni yonigacha borib olasham aka, u Miravoy nomerading. Shohruxxon nomerading haqiqatdan. Jason Statham, Sylvester Stallone qolib ketadi uning yonida. U bu rolni olib ketadi, sevgini ham, yig'lashini ham, jiddiyini ham, seriozligini ham, kulishini ham. Hamma rol, u professional ijodkor. Unga hamma rol yarashadi. Siz birinchi aktyor bo'lmoqchi bo'lgansiz, to'g'rimi? Aytib berdingiz-ku. Nima qildiz aktyor bo'lish uchun? Aktyor bo'lish uchun? Ahad Qayumning oldiga borishdan tashqari. Voy, kinolarga chiqdim, keyin pulga chiqdim, $70. $70 chiqdim. Kino chiqmadi. Nima? Nega shu dachani derdim? Siz chiqqani uchun kino chiqqani yo'q-da? Ya, men chiqqan uchun emas. Siz birinchi aktyorlikdan boshladingiz, ha, to'g'rimi? Yo, ashula ham yetardi, ha. Prosta ashulada o'zimni ko'ra olmaganman-da. Keyin qarasam, aktyorlikda o'zi ko'zi o'zimni ko'ra olmasligim kerak bo'lgan. Itoga ashulachisiz o'zi. Bitta gap bor. Zo'r gap bor-da. Yaratganning o'zi bizga madadkor. Kim ham bizga teng kela olardi? Yelkamizga oftob nuri tekkani rost. Tilaklar mushtarak ezgulikka xos. Bugun yo'lga chiqamiz dadil va bardam. Bizni ezgulik kutmoqda do'stlarim. Hali hayot davom etadi. Kim qanday fikrda bo'lishdan qat'i nazar, sevgan insoningiz sizni tashlab ketsa ham, do'stlaringiz soxta bo'lsa ham, harakatdan hech qachon to'xtamang. Bu faqat san'atkor bo'lishda emas, bu любой kasbda keturadi, aka. Biznesda ham boshqa narsada ham sizga fanatga bera olaman, kichkina o'tirib. Unaqa tushunmang. Proses etmoqchi bo'lganim, har xil soha vakillari bor. Daje biz san'atkor bo'lsa ham, daje ustiga ham yalinib boramiz. Uyimni remont qilib bering, iltimos. To'g'rimi? Demak, u ham katta kasbga san'atkor iltimos qilib boryapti. YouTube'dan qancha pul topasiz? YouTube'dan pul olmayman. Nimaga? 4 million, 5 million prosmotrlar bu klipingizga. Men pul so'ramayman deb, mana aka. Menga o'sha adminim, men o'zi vafshi yo'lama pul so'rashga. Nimaga o'z kanalingizni ochmaysiz? Kanalimni ochdim. 98 mingta bo'ldi, keyin kanalim yopilib ketib qoldi. Nimaga? Aldadi-da. Kim? Pulga aldadi mana. Yo'q, gapchi o'tdi, aldab otganida bo'ldi-da. $320 kartangizga tashlab yubordim dedi. $700 kanalingizni kim ochib berdi? Bitta Rossiyada ishlayotgan bola ochib berdi. Men o'zim aytganman. Pretenziya yo'q, o'zim aytganman. Menga hech qanaqa pul kerak emas. YouTube'imni cho'tga yurg'iz, senga pul. Nech pul topsang, men YouTube tushunmayman. YouTube tushunganimga 4 oy bo'ldi endi. YouTube'dan qanaqa pul keladi? Mana bu narsa. Instagram ham unaqa zo'r tushunmayman. So'rovlar qo'yib, videolar yasab yuraman o'zimcha. Jonnidan ko'ra u bitta ikkita idea olib, video-videolar qilib yuradigan bo'laman. Yetolmaman joylar. Shunaqa bo'ldi. $350 tashlagansam, $220 tashlayapti. Qani $130 desam, bonus yechib oldi dedi. Endi o'zingiz o'ling. Gap bu yerda $130 emas. Bu aldayapti-da meni. $130 pul yechib oladim foizga. Men nima qayerdan bilaman? Yo'q. $350 foiz nech pul yechadi? $130 yechadimi? Men smotrab. Yo, siz bilasiz aka, pulli narsalar bilan katta-katta siz ham katta biznesmensiz-ku. Endi u qayerdan pul kelib, qayerga ketishi kerak? Moskvani o'zidan O'zbekistonga jo'natdi. Bo'ldi. O'sha urush bo'lmayotgan payt. Nu, xullas sizni aldadi, короче. Siz shuni tushundingiz. Zaham chiqdi. Keyinchi? Yo'q tashadilarmi, garo? Yo'q, telefon qildim. Aha. To'g'ri, net dedim, $220, $230 deganing $10. $10 yechib oldim desam, yo'q deyapti-da. Ko'zim anaqa nerim battar buzilib ketyapti. Yo'q deb turibdi battar. Keyinchi? Yo'q, unaqa bo'lmadi dedi. Keyin shun bilan u bo'ldi, bu bo'ldi. Moskvadan ikkita akani jo'natdim yoniga. Nimaga jo'natdim? Aytdim,
Yeni YouTube kanalı açtım. Ben razı olup bir vardım YouTube kanalı. Böyle dedim. Ben de artı çöplük edemezdim. Şöyle bana müşrik işini kıldım. Yani o yüzden koru oturken bozdum. Yani yapayım gel. Bu halde otkenim yok. YouTube bağlı dedim. Kim olsun bu? Bastı yani böyle. YouTube bağlı dedim. Sen dedim. Oğul bağlı gel dedim. Şu YouTube'u umumarlaşmayayım ben dedim. Sat var dedim. Yeni YouTube kanalı açtım ben. Sırak taşı attı uzun bir kanalımla. Mani o'zim bilan avtorskiy bravo beryapti. Masxara ovozni qo'ydim klipini. Odamlarni yig'ib, rasm o'tirib, joy gaplashib, premyerasini qildim katta qilib, qo'limdan kelgancha. Shu narsani qildim, premyer hamma story qo'yibotdi. 2 soatdan keyin tup-tup blok beryapti. Ikkinchi YouTube kanalni ochdim. Yana blok beryapti. Uje akam yeb o'chdi. Ikkita akam bor edi o'tdi. Sportsmen. Konkretni ishonaman-da, boryapti-da, Xirotga. Moskvani yo'lni bilasiz, o'tdan o'tga 1 soat. Şunda vardı, şahanesinden, şunda pes kapıştı, video, videodan kıptırttı ben, videoda korktum ben. Ben ona böyle kıladığım, şunda pes kapıştı, podvolu kapıştı, ozluyu gepleşti. Böyle ki YouTube'u ponu uçurt dışarı. Ben bu balayı umuma yamalıya gelmiyorum ki. YouTube'u alıp satı var, 2 bin dolar ki, ne hiçbir kere 100 bin tepe etmiş YouTube'da. Harkıl, ne harkıl satı veriyor? Ha, 1000 dolar mı? Helmenin köprü satı. Ha, ben ozluyu beri vardım şuna. Yaman narsa kıldım şu an. Ben uzun bir strike taşımadım, halesini özgürtir oldu, strike taşımadım. Koy maşini dozu dedim YouTube kanalımı, şöyle yapmış ondan ben. Bu Uzbekistan'ı hiçbiri kılam etti böyleydi. Ben maş külü yürümen o, maş negatifli, maş anu, en çıkot geldi. Rosta kesin, ben oğul böyle gibi etti ama, ben külü yürgenimle, ben lokamaz, ben buradan sokuş eşit yürüdüken, bolamaz mı ama? Koca deyem, başka şey deyem. Ben onakı, vabşi onakı bolamaz mı ama? Sal kelleri işlediler, negatifler, salli yemez. Ben yine yazmışım. Yağlama Ruben yara. Sen mi? Hayır öyle. Neyi sıplaşayın? Doğrusu, negatif yazıyordu, yerimizi verdi. Bana bir itibar verişim yine içe. Sökün işledi mi, yok mu? Mor, sökün edi. Yok, direkt yol işledi mi sökünü? Direkt yazmayın, direkt yazsın bana. Sök yazıyor hemen. Bana yazıyor hemen sökün. Bu oldu ki, ortağım yazıyor ki tuvalet. Ne bakana göre. 100% 90% telefonum ortağım dedi tıp koyuradı. Alette. Yazmıydı böyle. Bırakılara proses cevap yazış için sokup yazdım dedi koyuradı. Bizde hemma kegen mekmonluğu belirli gün soğuk vardı. Boş katlarının doğulu sesken ne yaşayken bölerdi? Hayat sizin zamanını özgürtirken bölerdi. Doğrusu ne desem, ila ona kapamasın o. Lekin hazır hayatım yakışı. Boshqatdan tug'ilishim xolamayman. Shu qancha umr yashagan bo'lsam, shuni davom ettirgani yaxshi. Boshqatdan tug'ilsam ham xuddi shunaqa yashash xolamayman. Ishtimani o'zgartirmagan bo'lardiz. Hech nimani. Hech nimani. Qiynalgan paytim ham, mana sevgi-pevgi temani ham, do'st temasini ham, pul temasini ham o'zgartirmagan bo'lardim. Chunki mana shu to'rttalasi bilan, misol uchun to'rttalasi birlashib, hozir mana Saidahmat Umar bo'lib, sekin-sekin yetishyapmanman. To'g'risi. Kerak emas, mana shu zo'r. Mana hayotim alhamdulillah zo'r. Har kuni o'yin kulgu. Ko'rsinasi yaxshi, ota-onam rozi, glavniysi. Bo'ldi shu. 5 yildan keyin o'zingizni qayerda ko'ryapsiz? 5 yildan keyin xudo xolasa nasib qilsa men 100% bilamanki, juda ham chiroyli uyda inshaalloh xizmatkorimiz bo'lmaydi. Chunki shunaqa biznesmen bo'laman, ijodim ham shunaqa zo'r bo'ladi xudo xolasa. Ko'p joyga qo'lim yetadigan bo'ladi. Ipatom ko'pchilik yordam beradigan yaxshi inson bo'laman. Qaysi kasbligini bilmayman. Biznes lekin. Shuni o'zini opol ko'rsadi. Shunaqa yomon ko'tarilib ketamanki aka. Hozir mani yonimga kelib, mani yonimdan ketgan insonlar o'sha payt kelishga zor bo'lishadi. Tushuntira oldimmi? Niyatingizga yetishingizga nima desam bo'ladi. Biz ham tarafdorimiz, tilakdoshimiz. Xudo xolasa shu qo'ygan niyatingizga yeting. Chorixon aytadi. Ko'zlarimni erta tongdan ko'zlarimni ochganimdan so'ng xizmatkor oyog'imga damashni tapshikalarini olib kelishadi. Va damashni yumshoq qilib, damashni tapshikalarini kiyib ko'cha tomon yura boshlayman. Va ikkinchi xizmatkor qo'lida limon sharbati bilan turgan bo'ladi. Limon sharbatini olib, bitta xo'plab xizmatkorning qo'liga beraman. Va muxlislarim qarshisiga chiqib, "Men sizlarni sevaman!" deydi-ku. Xudo xolasa. Bo'ladi shuni. Bo'ladi. Bo'ladi. Bo'lmaydi deyish kerak emas, bo'ladi deyish kerak. Bo'lmasa ham bo'ladi deyish kerak. Yarmigacha ham erishamiz. Ikkinchi etajdan sizlar yaxshi ko'rmadigan bo'lsam, birinchi etajdan sizni yaxshi ko'raman deyman zato. Yarmi. Sho'rxonni ham yaxshi ko'rasiz ekanda. Joni bilan. Joni bilan. Ha, anaqa bo'ladi, bo'ylamang, prosta hurmat qilaman. Lekin o'yladim o'zi.
Korzudan gelip okuduz ben bakıyorum. Estağfurullah. Bak kibir gençlerimiz torudu böyle ismi olsun. Ya yani bu podcast bu. Podcast. Öz köpçülük şuna hazırlaşadı. Mesela hazırlaşıp ötür attı. Burası bunu köpçülük. Ermet'e gemetlerle. Koşin ortası görüp tonin şakal gidiyor. İki ay oğlan sakrab dedi. Betinge tepe ama kula olayın çapak çabak dedi. Elmurat Haknazar. Salamu aleyküm. Elmurat Ege. Salamu aleyküm. Biraz zor adam Elmurat Ege. Ne? Kim ne oldu Özbekistan'da en zor Instagramer deyip soblayız. Hakikaten işlerdi, hakikaten. Uluğa gibi olsa gerek, mitti bayan. Hı-hı. Azoda ya mekşik et oldu. Azoda o fikir. TikTokerlerden, TikTokerlerden ne yine? Negatif kok bozuyam. Çide en çırağlıysa ne yine yam oza. Doğru. Çide en çırağlı kız oza ne yine? Ben şu Özbekistan boyu içi. Blogger kızların içi de tabii hemen taklasız. Çide en çırağlıysa ne yine? Yani bilmedim bu, ben onu yakış görüp başka narsam, ben dostum o. Kogerliyem dostum, Azoda'yım yakın dostum. Bu namur, parayı, hemmasını yakınlarım. Lekin içi de profesyonel şuralıysın o akşam. Yani TikTok diye mi küçülüyüz o şey? Ama TikTok'ta bir köpeği kettik o, herkıl mavzuda kıladık o videolar. Hazır günde TikTok kanı kaç atkalı yaptı bu vabşete? Ben TikTok'a kırmıyorum ben, doğrusu. Anonaki video aladı geldiğe, benim fikrim yok, doğrusu. Ulan uzun icat anonaki. Şimdi sen kaç video aladık o? Jahlim chiqadi, endi u o'zini hayotdi. Men aytmaganku, o'zim yoqmaydi negativ yozing odam. Men ularga qanaqasiga negativ yozishim mumkin? Yoki qanaqasiga men ularni gapirishim mumkin hozir? Bunda negativchi haterni ko'rganmisiz o'zingizni hayotda bunday? Savolashganmiz, gaplashganmiz. Betingizga kelib o'rtasi aytganmi? Yo'q, betim kelib aytmagan. Men 2-3 marta ko'rishganmiz. Shu okey, yaxshimiz, rasmni tushiraylik dedi. Shu. Hayotda ko'rmagansiz birorta negativchini? Söküp yozgan insanını strelgalan naviyat kıyamız da görüşemiz, görüşemiz hattan görüşedi, okey hattan görüşedi hattan görüşedi ben kopunca bitti uzun boram okey bu maktanışamaz bitti uzun boram sizce özünüz önünde bir kısırlayız mı? Hı, doğru yani özünüz sferiz uzun sferim ne ama? Aşılaçıydan mı? Özünüz yokuz da, özünüz sferiz de, özünüz urgeniz de. O'zimni sferamda, o'zimni yoshimda u zo'rlikgacha ota-onasini aytganini qiladigan, ota-onasini rozi qiladigan odamlar kiradi-da o'zi. Men shu safga kiraman. Chunki ota-onam rozi bo'ldi, alhamdulillah. Bo'ldi, men u baxtli odamman men. Ota-onam chunki nima desa men qilib bera olaman. Gap bittadan rozichiligida emas. Chunki ishonishadi menga. Men shuncha chet elga chiqaman. Bilishadi, men chaksam shu kalyan chakaman. Yudigile bilishadi, bir-bir chakaman shundan kala. Hype tuzurni kim qiladi O'zbekistonda? Hozir Jastan qotdi. Pranker bola chiqdi hozir. U uni promotor zo'r ketyapti, haqiqatan. Hozir nomerading ketayotgan ham o'shlar. Uchi 2 soat ichida video qo'yib tushadi. Bir kunda 5 ta post qo'yadi. Hammasi rek ko'radi. 300 ming, 400 mingdan uradi promotor. Instagramni aytyapsiz. Ujo xitu. Tanishmisiz? Siz yo'nalishingiz qanaqa Instagramda? Endi mening yo'nalishimchi blogerlik emas. Blogerlikka sal o'xshab ketadi. Nima sababdan? O'xshab ketishining sababi anaqa nima desa bo'ladi. Instagram auditoriyam zerikib qolmasligi uchun sal-pal boshqacharoq nimadirlar qilib turaman. Siz nima olasiz? Vaymmi yo'q? Vay olmayman. Tipi misol uchun ashulam bo'lsa, qanaqadir snippet qilaman. Misol uchun siz mana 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 shunda o'tiramiz-da, mana gaplash dialog ketyapti hozir. O'rta pul kerak bo'lib qoladi. Cho'nchingizda plus ko'rinib turibdi. Pulim yo'q edi, o'rta otib ketyapsiz-da. Şimdi şu anda hem ortalarını soğukta bulup giderken böyledi tipi. Soğukta dostu aşılam diye gitti oldu. Koros mu? Bu da urgu aşılam gibi yerler oldu. Zirik miydi o adam? Prosti videonu kor muydu? Ben bu narsadan hem kana kadarca bir kanalına yeteceğim öyleydi değil. Hem uzuge koyadı bu narsana. Hem aşılı gem hem gap yok gene gem. Misal için bir kanalına gap yok adı aşılı yok muydu? Bir kanalına aşılı yok adı gap yok muydu? Bu kontent ziriktirmesi için o adamlarını. Bu bloggerliği kredim kırmıydı bu narsana konkretini bilmiyordu. Özge yokken iş tıklas. Ha. Lekin başken iş çıkmıyor mu? Akurat ne? Başken iş yok. Oğlum iş var başken. Kamçılık ne yapayım bro tiyana?
Hammada bor kamchilik. Qarni yomonat. Sen do'stsizda yaxshi bo'lasiz. Zero baxtinchalik. Ishingiz bemas'uliyatda. Shu eng g'arib muammo. Nima ishingizga bemas'uliyatsiz? Bemas'uliyat degani, bemas'uliyat degani endi rostagasim aytilgan vaqtga bora olmaymiz. Shu odatimni yig'ishtira olmayman o'zim hamchi. Ey, plus odatim mana shu deyman. Hech vaqtida bu kim chaqiradi-ku? Astag'fir, nima unaqa bilmayman. İşin digida 9-ga boriladi. O'rta buni chaqirib qo'yman, 7-ga kelgin deyman, keyin 9-ga sekin chiqib kelaman. Bu oshxonadangacha uyda ovqatlanib o'tiradi. Rostda? Men bugunga chaqiraman de, 8-ga ertasi yo'q. Bu aytishadi-ku, o'zingizni vaqtingizni hurmat qilmasangiz ham, sizni kutayotgan u. To'g'ri, lekin o'rtog'im bilan bir narsani hurmat qilmaydigan darajada olib ketyapmizki. Hayot nima bo'ldi, bo'jmoy. Sport bilan shug'ullanasizmi yo'qmi? Ey, men zal bilan shug'ullanardim, trenovka bilan. Men go'dan yomon tez chiqadi Ronaldoniga o'xshab. Yo'q, seriozni aytaman. Yo'q, hamma kulganim ham yo'q-ku. Ichingizni kulasiz, sezaman. Yo'q, lekin seriozni aytaman. Nimagadir, nimaga siz sal bilasizmi, doktorsizga qobiliyatlaringiz bor? Men rostagasini aytaman, 1 kun, 2 kun chiqaman-ku, figura vobshe jo'tki bo'lib qoladi. Grud pressni vobshe eplab bo'lmaydi. Bukaga kiraman-ku, chiqishim qiyin bo'lib qoladi. Toshkentcha gap ketdi. Zulfaraga aytdim. Nimaga Toshkent? Sayt to'xtab tur, chapiro. Moro-morodi chiqdi. Nimaga bot bizniklarda o'rtasida gap bordi, nima deysiz? Toshkentliklar quruq deydi. Nima uchun? Endi hamma har xilaga. Yo, nima uchun shunday deydi? Men bu qayerdan kelib chiqib kelgan bu gap? Buni bilmayman. Mana mana shunaqa narsalarga aralashtirmang, pul temaga ayniqsa aralashtirmang, qo'ying. Do'stingiz. Do'stim. Tanishtirasmi o'zimni tanishtirayman? Shu do'stim Asadbek Odilov, Surxondaryoda tug'ilgan Denov shahrida. Biz bizda zimyak ekan. Zimyaklar. Shuncha srazga yaqin o'tiring. O'qishda ham pastkash bola bilan shu bola bo'lgan. Sog'i bormi bor? Mingsim bor-ku, mingsim. Voy, shunaqa pastkash, naskiraning chip puli yetib keladi. Nimaga? 500 simdan kontrol qilish. Bu endi o'tib ko'rasizmi? 500 simdan qo'liga berish bo'lardi, 5 ming o'tirib, 500 ni uxlatardi. 5 ming tashlab 4 kishi 20 mingdan oshirdik. U paytda ochib bir porsi 20 ming, 18 ming. Yomon tezlikda bu vaqt. Nima endi? Voy, vaqt ko'rdingizmi? O'zi patrat ketdi. Mani qop ketib urib tashadi, o'rtacha. Ya, hammasi hazir. Qazilmas haqiqat bu. O'sha maktabdan beri birgasizlar. Hayot yetik bo'q. Yo, kollejdan beri. Kollejdan beri. Bu juda bir aloqa edi shu sirida. Darsga kech qolib kelsa, eshitegacha peshkom yurib kelardi, eshitegi. Siz kech qolsangiz, kech qolardi. Ya, shu sirga bo'lganman lekin, to'g'ri. Zato bitta kursi ikkita qiz bilan gaplashardi. Ha. Men bitta qiz bilan gaplashardim, bitta qiz bilan gaplashardim. Madi degan qiz edi. Instagram kirishni o'rganib ketgan Telegram bilan. Yo'q. O'sha qiz bilan gaplashardim. Madi. Avsina olsam. Bir kun chiqsam xonaning tagida, bir kun chiqsam xonaning tagida Sherlock Amerikani berib yotibdi o'sha yerda. Sherlock gullab ketdi. Qop qorong'i ko'rmayapti o'zini bir-birini, nima qildi? Uyalamandi, aka, buni chaqirib. Asad nima qilayekini? O'tkotaman. O'zimcha ashula qo'yib olaman anaqa. Yevropeski iPhone 5 tug'ilgan, men sinayotgan baland qo'yib olaman o'sha payt mod edim, anaqasi o'tib qolmay eshigini deydi anaqasi. O'zimcha qarab tursam ham qaramaganlik ko'rinib, anaqasi o'tib ketdim. O'zi o'lib turibman. Qarayinki o'sha qizga. O'sha payt qarayinki hozir emas. Maktabda qanaqa bo'lgan? Kollejda-da, kollejda qanaqa bo'lgan? Yaxshi bo'lgan. Shu kollejda bu o'zi o'qishga tuzuk emasdi. U o'zi kollejda. Ikkinchi bo'lganda nima o'zi? Endi ha, lekin o'qishga yaxshi o'qimaganda, to'g'rimi? Yaxshi o'qimasdi u. Endi bir tarafini eplamasam, bir tarafini eplardi. Lekin men aka pul topib, ashuladan yaxshi o'qib, kursda ham kimdir, kursga kimdir sakrasa, mana misol uchun bulaga kimdir sakrasa, men chiqib urishardim. To'g'rimi edi, men karillab so'kib tashirdim, bo'ldi urush boshlanadi talpa. Vaqtsiz zo'r edi. Bo'lib turadi endi, erkak kishi. Ko'p. Va biz vaqtsiz zo'r kursiydi. Yaxshi urishadimi yo'qmi? Nim talpa. Talpa yo'q, talpa emas, bir-birimizdan ostida chanishtirib, zo'r bo'ladi. Hatto Botir degan o'g'animiz bor edi, hozir Rossiyada, yaqinda bizni aldadi yana. Nimaga? O'sha paytda aldab yurardi. O'sha bola edi, naskeriga pulni bekitib olib kelardi. Bola olmasin deb. Ko'rdingiz, men emas o'sha bola edi. Yo, lekin sen pishiq eding. Oshma yorqin akamni yurarib, pulni berman dedi meni. Sen uchinchi, uchinchi kursda pul beraman. Sen uchinchi kursda etyapsan. Sen oshirasan, tez, sen ko'p pulsan yerding oshi. Hamma bir xil pul qo'shardi mana shu, mana 4 kishining rizqi bo'lsa, mana mashindan, mashindan, mashindan buni bu yerdi, mana bu ham bor. Mana mamin cham 3 kishi yerdi. Chunki men sekin ovqatlayman-da. Bu bilan o'zi birga ovqatlayim demaydi. Rasiz sekin ovqatlayman-da. Endi hozir yaxshi, xudoga shukr, shunchagimizda. Hozir birgamisizlar, o'zi? Birgamisizlar o'zi?
Doğru. Xo'p, Peterda o'tirmiz-a ko'p kelamiz. Yo'q, endi xo'p. Birgalikda ijod. Birgalikda ijod. Nima yordam kerak o'zi? Men so'rayman bundan. Misol qanaqadir yordam kerak bo'lsa, men Abdushi doim olaman. Siz Surxondaryoda ko'chib Toshkentga kelib, Toshkentda yashayapsiz. O'qishim bo'ldi. Endi bu prosta mani ham yurib o'rganib qolgan aka. Açık hakikat. Asad sen bilmeyen bir tane açık hakikat bu. Değil mi? Ben sana kim bulayım? Okey, sizden bir tane açık hakikat bu. Yok okey. Bu arada buradayız. Sizi kodlarken mi siz bulasınız? Hakkı soğuk. Yok yok. Amel, Akbar, Antoni. Gapırın, bugün gapıradık on kum. Beti gaitin hemen artanı. Eşi, birinci oranında hazır. این جدال روزی من یک چند نمره سامیلو تیچک سعیم باشه یولی یورسی من چه زاویه یولی راستش کردم نمیگی چون یار اولی بتوی تو آمده که اولی زخش اولی ولست نی یخشی یش تو آمی یورگان شروع زیش تو لات میشه پیدا مزه پیدا کنم سه برم ترکیه دم ایرانی دم این دم مثال اولی بکیل نم راست کوچی لازم نم مگه دستی ریل بریم چون مام نگه بیت پات پلام نیستم هم از دیگه چه بزه باشون خونم از چوسی همه چیگی تاده لبوی طرف لام که تک تمیز بود san'atkorlar mı, vloggerlar mı, boshqa hammasi tanidi, biladi. To'g'risi yo'limin, lekin bizda patrolning ish bo'lmayapti-da. Masalan, bugun soat 12 da siz bilan mana bu video olishimiz kerak, keldik, to'g'rimi? Bu yerdan chiqib, obязательно yana nimadir ish qilishimiz kerak-da. Darhol bor ovqatlanish, yo'q nimadir emas, boshqa ish emas. Uchuvga emas-da. Lekin bugungi kunimiz yomon o'tmadi. Yaxshi o'tdi endi. Keyin yaxshi bitta jamoa kerak. Jamoaga haligacha zo'rmiz. Shu jigaram zo'r bo'ladi. Mana shu gap 7 yildan beri aytadi. Papalarni kechirish kerak. Papalarni yuzi 7 yil bo'ldi. Yaqinda uylanamiz, bola chaqali bo'lamiz keyin. Papalarga ketamiz. Papalarga ketamiz chol bo'lib. Ya endi hazilga yugurmang, rostdan aytamanda. Mana shu yillar o'zi ancha-muncha ish qilishimiz kerak edi, lekin. Yo'q, qildik ham. Qildik ham. Endi bu yetarli emas-da. Bizami yoshimiz yetarli emas. Yetarli emas. Aniqroq. Hozir bunday olib qarasak mana shu O'zbekiston auditoriyada bizani yoshda ijod qotganlar kamda. Misol uchun ko'z temasi maqtanishamasu, men o'zim yoshimda yaxshiman. O'zim yoshimda yaxshiman. Yaxshi ketyapman. O'zim yoshimda. Hali men o'zim yoshimda deb konkurentni ko'rganman. Konkurent bor Qozog'istonda bitta Sadirdin degan bola bor. Ya люблю тебя. Shu bola shuni aytgan. 18 lat. Я буду тебе говорить, ты снова люби. 18 лет. Ozim yaxshi chiqmayotgan bo'lsa yong'oydi. Doim shu ofis masalasi qiynaydi. Birinchi o'rin o'zi ofis qo'y. Nima ofis olmaysizmi? Bir yarim yil bo'ldi, ofis oldik. Oldinglar? Oldik, joylashdik. Ko'zimni qisib qo'yganim yo'q, kameradan ham ko'rsangiz bo'ladi. Oldik, o'rtaga kamera, o'rtaga qadarlar. Hozir endi ofisda o'zi Toshkentda pol o'zi kim bo'shashi bilan sirasi hamma ofisga kelyapti. O'zi kelib yotamiz kino ko'r. Endi bo'ldi-da endi. Misolchi bitta omil mana shu mikrofon bo'lsa-chi, ashul etkis keladi-da. Bo'lmasa etkis kelmaydi. O'sha ofis ham bitta ishlash uchun omil-da, yaxshi narsa. Odam yig'ilib ijod qiladi. Qanaqa ofis oldinglar? Sen o'zing aytolmaysan. Qanaqa ofis oldinglar? Bitta skromniy ofis oldik, o'z ofisim bo'lardi. O'sha payt men reklama paytida men bitta bong'ilab ketgan paytim reklama vobshe bong'ilib keldi-da. Kuniga 300-400 dollar topardim. Televizor, televizor, kolonka, palonka, PlayStation, PlayStation, hamma narsa qilib ishlagan edim. Telefon milli fol olib shunani uyda o'tirib chang bosib ofisga bordim. Skromniy ofis, chiroyli ofis. Sizlarnikidan ancha yaxshi. Lekin kichkina. Nima desa bo'ladi? Mana qirra devorda mana mana shunday xona. Nuzato Fayzli. Sizlarniki ham Fayzli ko'rsatgan. Hozir yaxshi bo'libdi-da, ish yuzasidan kelayotgan insonni ham ofisga chaqirib. Bitta notarabi bor. Bitta notarabi bor. Mana bunaqa narsa yo'q, yong'oq, pong'onlik narsa yo'q. Mana shuni to'g'irlab olsak bo'ldi. Bir xil bo'lamiz, xudo xolasa. Bitta qo'llamamiz, o'sha yerda yig'amiz, madrlar qo'yamiz, repetitsiya. Muzikantlar bilan yig'ib repetitsiya qo'yamiz, konsert, balardatlar. Siz ham o'zingiz ham qo'shiq aytasiz-da? Shoshma. Siziq nima tarafi yoqmaydi do'stingizni? Kimman? Do'stingizni. Qaysi tarafi yoqmaydi o'zi? Gapirishingiz mumkin. Yo'q, buni buni yoqmaydigan tarafi yo'q, chunki biladi, mendan sira ham yo'q payti bu hazillashmaydi. Men tushunadigan do'stim shu bo'yatdim-ku. Bu tushunadi, buni men aybini etmeyim, aybi yok, rastı gelsin. Etken vaktim ekmen vakti gelsin, bu uşa vakti getirdi böyle. Bu konkret bir punkt var mı bu? Yakşı bu, polni paddeş gedi. Prosto no tarafı, benden battar kalenge oladı de bu. Bunlar kaçan. Orta, bunlar kaçan uçuşamızı, sevgi temedi, dost temez uçuşmuyor musun? Kaçkana temez uçuşamızı.
Talash bo'ladi. Talash bo'ladi, urush bo'ladi. Urush bo'lsa-da. Ensasini qotiradi bu, o'sha xotirlarga o'xshan ensa qotirish o'rgan otdi. Ya, endi qaylar boshlanasan. Yozur, lekin mana shunchalik bir-birlar tushunyapsizlar, kelajak bor. Prosta mana shuni ushlab borish kerak-da. Shu atnashaylarni ushlab. Bir-biringlarni, bir-biringlarni kuchaytirasizlar-da baribir. Maholiman-da, aka doim ertalab turganda bekorga turishimiz kerak emas-da, ya'ni turib nima qilamiz hozir? Qatta ishimiz bor emas. Shu bolani bitta tomosha odatini yaxshi ko'raman, chiroyli gapiradi. Lekin qilmaydi. Qilmaydi, emas, men qilaman, o'qishga yuboraman taksiga ertalab. Yo'q, gapakda men o'qishim bo'lmaydi mana. Ishimga, o'qishimga mas'uliyatliman, 4-3 kurs bo'lsam axir. Ertaga diplom gapiradi, oddiy qog'oz emas bu karta. Odamlar sog'lom bo'lsa ham kasalman deb yurardi. Mana bu qoldi, bu dunyolaringdan ham dardim. Hayo qotaniylar endi turish kerak. Hayo bitta rasm tushirib yuboring. Rahmat. Siz. Ha, madaniyat institutida o'qiyman, madaniyat. Madaniyat. O'zbekiston san'at va madaniyat institutida o'qiyman. Bitta aqlli gap so'rang, o'shani gapiraveraman xolos, bitta. Hozir bitta rasm. Ha, bitta to'xta. To'xta rasm tushiryapman, aka. Ketdi, to'xtatdim, ketdi, aka, gapiring. Bitta aqlli gapdan ishlaylik. Boshqa talab bitta, sevgi. Sevgi haqida aytdi, ruschasidan bo'ldi. Yo'q, aqlli gap dedingiz-ku. Mana Rossiyadamiz bitta ruscha aqlli gap gapirardi, o'ning. Men Rossiyadamiz taqilli gap gapiring sevgi masalasida. Bitta zo'r gap bor. Kto meni lyubit? Menga darim nujen. A kogo ya lyublyu? Ti lyubish meni? Shu yerda ham aksent bor. Cho? Cho? Azza nima deysiz? Qo'zo'r qanday? Nima? Akiga boya bo'loqotsa, shast. Diyar tarasi tushiriyorum. Gap yo'q. Rahmat sizga. Sizga ham rahmat. Ko'rganimdan, tanishganimdan xursandman. Sizlar bizning mehmonimiz. Nima desam bo'ladi? O'sha yerda bemalol kelaverasizlar, xohlagan paytingizda. Inshaalloh, endi doim oldingizga kelamiz, Peter kelsak. Ha, Peter kelsanglar har doim. Voy, haqiqatda aytdimi siz bizning akamisiz? Endi o'zingizga borib yotamiz. Soqqani siz qilib bizga ishona turasiz. Bo'ldi, gap yo'q. Gap yo'q. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nu, kommentariyada o'zingizlar fikrlaringizni yozasizlar. Programni o'zingizlarda. Bitta sizga parodiya qilib beray. O'rtoqlar, mana shu yerga bo'lasizlar ofisga. Nima bo'yiraymiz shu yerda eshigimiz ochiq. Sog' bo'lasizlar. Mana nima qilish? Yo, mana qilish uni. Ya, zo'r bo'linglar. Hazillashing akam. Ya, yoshlar hazillashsin. Qorovchilikdan hamma yeb tashlaydi. Bu gap bilan qotlanishga bo'lmaydi, xolos. Ketdim, hozir qayerga boramiz? Soz 1.5 yil, hamma joy yo'q-ku.